Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va yurtimiz ishqibozlari, biznes boshlayman degan aka ukalarimizga xudo xohlasa mana bizneslarimizdan 2026 yilga biznes qilaman degan aka ukalarimizga gazoblok bizneslarimiz. Bu yerda, xo'p, gazoblok рельсный qoliplarimiz, g'ildiraklar qo'yilmagan, o'zlari qo'yib olishadi. Rossiyaga olib ketishyapti buni. 25 dona qolipi bilan So'x viloyatidan olib ketishadi, xudo xohlasa. Hozir Farg'onaga yetib kelganmiz. Xo'p, Farg'onadan yuklab beramiz. Bu yerdan, Farg'onadan So'xga olib ketishadi. So'xdan keyin Rossiyaga olib ketishadi. Nasib bo'lsa. 25 dona рельсный qolipimiz bor bu yerda. Xo'p, akamiz oldin stanok olgan bizdan, мешалка, yana qoliplari bor o'zida, avtomatik резка si yo'q edi, xolos, ручной ishlatishgandi. Endi nasib qilib Rossiyaga olib ketishyapti ishlatgani. Mana bunaqangi 4 vallik автоматный резка lar bilan birgalikda. Hozir ikkita mashinada Farg'ona Vodilga tashlagani kelganmiz yukimizni. Farg'ona Vodilga tashlab, xudo xohlasa qaytamiz. So'xga o'tib, So'xdan uyog'iga keyin Rossiyaga olib ketishadi. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. 4 vallik avtomat резка, 1 vallik avtomat резка, пол avtomat, ручной, полный avtomat, 6 talik gazoblok stanok qolip, gipsoblok stanok qoliplarni ham bemalol yetkazib olib borib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa sifatli qilib olib borib berishga harakatini qilamiz. Nomerlarimiz og'zaki aytadigan bo'lsak, 93 kodi bilan 750 63 63 telefon raqamlari, 91 kodi bilan 761 64 64, 93 kodi bilan 705 45 84 telefon raqamlariga bemalol murojaat qilaverasizlar. Sifatli qilib olib borib, установка qilib berish harakatini qilamiz. Hamma bilan yaxshilikda ko'rishaylik.